Assalomu alaykum. Qadrli parvoz aka-ukalarimiz, sog' salomat yuribsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Bardam baquvvat. Hammani tinchmisizlar? Musofirdagi akalarimiz barchangni tuzingmisizlar? Soqqalarni yig'ib turibsizlarmi? Xo'p, endi yana bir eslatib o'taman, bu kanal yangi. Maksimal darajada podдержка qilib, obuna bo'lib, like bosishni esdan chiqarmaydi. Xudo xolasa yakshanba kuniga xudo xolasa bir rejamiz bor. Xudo xolasa yakshanba kuniga uni aytaman. Xudo xolasa uni ham bir video qilamiz. Alloh nasib qilsa. Hamma tinchmisizlar? Endi kasallik, oyoq qolishi har xil savollar bo'lyapti. Oyoqdan qolayotgan jo'jalarga. Bu oyoqdan qolish degani, bu parrandalarda oyoqdan qolishi har xil holatlarda bo'ladi-da. Misol nasliy yaqinlashuv yoki bug'um suyaklarida, suyak bug'umlarida suyuqlik ko'payishi, shu jo'jaligida Gambrobursal degan vaksina bor, o'shani qilinmaganligi, oyoq zak bo'lganligi, boquv xatoligidan ham bo'lib o'tadi bu narsa. Misol boquv noto'g'riligidan ham, yo juda kuchli boqishdan ham bu narsa oyoqdan qolish degan narsa kelib chiqadi. Misol jo'jalarning boquvida ertandan yaylov joy bo'lsa, ertanamda yengilroq ovqat berib qo'yib kerak. Iloji boricha go'ngda ko'proq boqqan yaxshi. Shu hayvonlarning go'ngini titib, boshqa qilib katta bo'lgan jo'ja yaxshi bo'ladi, yaylovga yurgan. Endi bunga nima dorilarni qilsa bo'ladi? Bu yerda unga qilinadigan dori, misol Aquaditrim bor. Odam aptekasida kalsiyda 3, Aquaditrim. Ertanam kechqurun 2-3 tomchidan bir kunda 2 mahal tomizib turiladi og'izdan. Gemobalans bor, Komblapen bor. Endi Komblapenlarni asosan Rossiyadan zakaz qilish kerak. Bitta narsasi, ko'pchilik misol mana Komblapen degan narsani Rossiyadan qaytayotgan aka-ukalarimiz olib kelishyapti-yu. Bu yerda bitta narsasi bor-da, u Komblapen xolodilnikdan olingandan keyin 8 soatga 8 soatdan keyin uni quvvati tugaydi. Shuni esdan chiqarmaydi. Uni faqat morozinlikda yo xolodilnikda olib kelish kerak. Ana o'shanda effekt beradi. Chunki xolodilnikdan chiqqandan keyin 8 soatgacha uni ishlatib bo'lish kerak. 8 soatdan keyin o'sha dozasi o'ladi. O'shuning uchun xolodilnikda olib kelganlaringiz ish beradi. Hop, tabletkalari bor. Tabletka shu Komblapenning tabletkalari bor. Tabletkalardan ham olib kelish kerak. Tabletkasi xavfsizroq, ammo chunki u xolodilnikda turish shart emas, olib kelaverasiz tabletkasini. Uni berib borilaveradi. Misol bir kunda 2 dona tabletka ertalab kechqurun bersangiz bo'laveradi. Xirildor kasalliklari. Xirildor kasalliklarda enrofloxastin o'sha suvga qo'shib beriladigan 1 litrlik bo'ladi. Yoki ukoli, Interflox degan ukoli bor. Enrofloxastin ham bor, Interflox degan dori ham bor. Bu o'sha parrandalarning nafas yo'llari uchun bu narsa. Shamollash, xirillash kasalliklari. Ash narsa. Endi voha tomonda ko'proq bu dorilar yo'q deyapti. U dorilar bo'lmasa, odam aptekasidan Ambraxol degan dori bor. O'sha Ambraxolni tabletkasidan ham berasiz, ukoldan ham qilasiz. Ambraxol 1 gramdan qilinadi u narsani. Bir kunda bir mahal. O'shani qilib turiladi. Endi yuz ishi boshqasiga odam aptekasida ampitsilin, Novocain, 2 ta vitamin B12. Tana haroratida qilib turib, ko'zdan tomiziladi, tana haroratida. U chunki muzday tomizadigan bo'lsangiz, u kasallikni battar qilib qo'yishingiz mumkin, ko'zni battar shamollatishingiz mumkin. O'shuning uchun iliqroq qilib ko'zdan 4-5 tomchi ikkala ko'zdan tomiziladi, bir kunda 3 mahal. Обязательно kechqurun yotarda tetrasiklin ko'zi yopishib qolmasligi uchun tetrasiklin degan mazdan ko'zga surtib turiladi. Endi ham erta yaxshi, faqat yuzda ish bor. Xuddi o'shan singari narsa bo'lsa, Tilozin 50 degan dori bor, o'shani qilishsa ham bo'ladi. Nomerimni ko'pchilik so'raydi. Nomerim 91lik 181 90 80 nomerdaman.
Juda ko'pchilik o'chuq boshqa deyishyapti. Agar telefonim o'chuq bo'lsa, internetim yonib bo'ladi. İnternetda kimdandir gaplashayotgan bo'laman. Kimdir keldi. Agar hozir bir minut. Bizda shunaqa kechasi ham mehmon to'xtamaydi. Hozir. Hop. O'sha 91lik 181 90 80 nomerdaman. Seleksiya bo'yicha oyoq tangalari yo'nalishi bo'yicha 94lik 809 90 80 nomerdaman. Bu ko'pchilik oyoq tangalari sohasi bo'yicha misol mana seleksiya Telegram seleksiya kanalimda opsiya qo'yib qo'yaman. O'shanda oblolarimiz har kuni chat efirli bo'ladi. U efirlarda misol gaplashamiz, ichida ishonmaganlar ham kirishyapti. Xo'rozini tashlab shu aytgandan keyin aka gap yo'q deb o'sha vizitga ham chaqirishyapti. Shunisiga bu narsa kitobiy ilmiy asoslangan narsa. Endi bu narsada ishonish qiyin. Chunki buni bittada hammani ishontirish qiyin. Ishonganlar mana tashlashyapti, ko'ryapmiz, rahmatini aytishyapti. Ishonmaganlar tashab ko'rishyapti, aytganimdan keyin ishonishyapti. O'shuning uchun misol bu narsada shubhasi bor insonlar promoy o'zimga aloqaga chiqib Telegram orqali bitta cho'tki muloqot qiladigan bo'lsak, bu narsa qanchalik to'g'ri noto'g'riligini men keltirib beraman. Qadrdonlar, mehmonlar kelib qoldi. Joyingiz sog' bo'lsin, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Yana xudo xolasa efirdamiz. Addi shu qo'llab-quvvatlab turasizlar. Efirlarimiz ochilib olish kerak. 1000 tadan o'tsak, efirlarimiz ochiladi. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Like bosib, podдержка qilib turasizlar. Joyingiz sog' bo'lsin. Omon bo'linglar.